go'zallik, muhabbat va yangi yil mo'jizalarini sog'ingan muxlislarga chinakam bayramona kayfiyat ulashish maqsadida 8 ta va oilaviy telekanali ijodiy va texnik jamoasi allaqachon bayram taraddudini boshladi. Bu yil 31 dekabr bayram kungi efir vaqtlarining eng qaynoq nuqtalari haqiqiy mo'jizalar maydoniga aylanadi. Sababi bayram dasturlarimizda siz mashhur san'atkorlarning kuy qo'shiqlari bilan birga oilaviy bayramona tabriklardan bahramand bo'lib qolmasdan, bir-biridan qiziqarli shoularimizni mazza qilib tomosha qilasiz. Ha, aytgandek, yurtdoshlarimizga bayram kayfiyati ulashishni niyat qilgan san'atkor, shoir va kulgu ustalarini shu yilning 20 dekabr kuni bo'lib o'tadigan tasvir olish jarayonimizga taklif etamiz. Bayramona kayfiyatda o'z brendi yoki ishlab chiqarayotgan mahsulotni reklama qilishni xohlagan biznes vakillarini ham hamkorlikka chorlaymiz. Murojaat uchun telefonlar 97 525 06 69, 91 427 80 00. Hamkorlarimiz O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Xorazm viloyati kengashi, Gulzamon sahna bezaklari, Davr Media. 31 dekabr uchrashamiz.